Hammani uyda konditsioner bor. Bitta biz bechoralar ventilyatorda o'tiribmiz. Obid, bugun 60 gradus issiq bo'lyapti ekan. E, yuring, ozgina salqinda dam olamiz. Yo, rahmat, men uydagilarga konditsioner olib beraman deb va'da qiluvdim. Men ishlayman. Yana oshmi? Voy, go'shtkanmi? Men ham yemayman. O, och qoringa lapsha ham zo'r ketadi, ha? Men krossovkani qorasidan xohlovdim. Men buni kiymayman. Ey! Shuncha ishlayapsan. Yaqinda oyog'ingda tushib qoladi, yangi olsang-chi. Ay, yo'q, e, shunda chetini kliylab olsam, yangidek bo'ladi. 3 yil o'qiganim nima bo'ladi, aya? Voy, siqilma, qizim, akangga aytamiz, kontraktini to'lab yuboradi. Ha, krossovka, konditsioner, ro'zg'or hammasiga jo'natdim. Kontraktni ham to'lab yubordim. Ye, qoyil. Hozir. O, aya. Bolam, sening to'ying ham tezlashib ketdi. Bu yil kelmasdan keyingi yil kela qolgin. Ha, xo'p, xo'p. E, hech kim o'zing yaxshimisan demadi. Dadamni musofir bo'lib tushundim. Yana girjanga dori olmay hamma pulni uyga jo'natdingmi? Erkakni kim tushunadi? Erkak o'lmasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Umri chet ellarda sovrilib, oxir oilam deb o'zini qurbon qilar musofir. Musofir dardini bekitadi, ichiga yutadi, uni ishi og'ir.